Insonning madaniy hordiq chiqarishida teatr va spektakllarning o'rni alohida. Spektakl davomida odam madaniy hordiq chiqarish bilan birga hayotga bo'lgan dunyoqarashini va fikrini o'zgartirishga erishilishi mumkin. Bugungi kunda Qoraqalpoq davlat yosh tomoshabinlar teatrining ijodiy jamoasi xalqimiz va yoshlarimizning mana shunday madaniy hordiq chiqarishlari uchun tumanlarda ijodiy safarda bo'lib kelmoqdalar. O'tgan hafta davomida Qoraqalpoq davlat yosh tomoshabinlar teatrining ijodiy jamoasi 50 Qala tumanida bo'lishdi. Bir hafta davomida tumandagi ko'pgina umumta'lim maktablari, madaniyat markazlarida bolalar va katta yoshdagi tomoshabinlar uchun spektakllar qo'yib berishdi. Hafta yakunida esa 50 Qala tumani markazida joylashgan madaniyat saroyida tomoshabinlar nazariga Tufan Minulning Bir qizga 4 oshiq spektakli qo'yib berildi. Spektakl davomida rol ijro qilgan ijodkorlar tomoshabinlarga haqiqatdan yuqori kayfiyat ulashdi. Bu esa albatta tomoshabinlarning guldiroz qarsaklariga sabab bo'ldi. Spektakl yakunida 50 Qala tumani hokimi Saidamat Saidalimovich Abezov teatrning ijodiy jamoasiga tuman hokimligining tashakkurnoma va qimmatbaho sovg'alarini topshirdilar va teatr ijodiy jamoasiga hafta davomida tumanimiz yoshlarining bo'sh vaqtlarini mazmunli o'tkazishda va tuman aholisining ma'naviy hordiq olishida munosib hissasi uchun o'z minnatdorchiligini bildirdi.